Assalomu alaykum, hafta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Qo'qon moshina bozorida tashqarisida ko'chasidamiz. Bu yoq darvozani, bu yoq ichkari bozor bo'ladi. Biz tashqaridan ko'chadan bozorga sig'magan moshinalarni syomka qilib e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Biz qani harakat qilamiz. Nexia'larni, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3larni chiqarib, sizlarga e'tiborlaringizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir syomkamiz mana shu 14-yilgi Stanley 290 ming probelik Nexia 2 dan boshladik. Bu 290 ming deyali, konkretni yurgan emas ekan, 290 ming atrofida yurgan deyapti. Egasi ham to'shni bilmas ekan, qancha yurgan. Hozir kalitini ochib ko'ramiz. Sons gibrid motor, 85 ta ot kuchi bilasizlar, metan gaz qo'yilgan. Mashinaning kraskasi do'stlar, bitta mana shu qanotida kraska laksepilgan deylar, qolgan joyi toza deyapti. Hozir orqa oldini ko'rib, salonni ham ko'rib o'tamiz. Moskva shahri va Moskva viloyatida registratsiyadan qiynalayotganlar uchun xushxabar. Biz sizga tezkor, ishonchli 100% kafolatlangan registratsiya xizmatini taklif qilamiz. Ma'lumotlar bazasidan chiqishiga esa kafolat beramiz. Shuningdek, bizda notarial tarjima xizmati ham mavjud. Eng asosiysi, hujjatni siz yashaydigan manzilgacha yetkazib beramiz. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Ishonchingiz uchun rahmat. Mana orqadan ko'rinish mashina. Hozir salondan sizlarga to'liqroq ma'lumot berishlikka harakat qilamiz. Oppa. Top chexol, oyoq tagida kovrik. Probeda ochinchakka prostoy salon ekan. $299,900 desa ham bo'laradigan holat. Halol, qaytarmagansizlar. Xo'p, dehqonchilikmi? Yo'q, qarachilik. Narxi nech bo'lar aka buni? 7 dan ozgina tushib beraman. 7 ming kami bor-a? Endi tushib beraman. Shuni pauza qilib turing. Bizga avtorsga tushib qoladi-da. Xo'p, 7 ming kelishlar-a? Savdosi qanaqa bo'ladi aka buni? Bu naqqa iloji bo'lsa. Naqqa variant bo'lsa ham bera olasiz. Bankga bera olasiz. Qiziquvchilarga telefon raqamingizni bering. 90lik. 90 kodi bilan 566 78 87. Uni so'rashdimi? Savdo qanaqa bo'ldi? 66,5 Mana shu yerda o'zi pul berdim, 66,5. Do'stlar, qaranglar, mana bozorga hali mashina kirmagan, ko'chada turibdi, ichkaridan jayta emadi. Lekin mana shu eshik tagida qancha qildi dedingiz? 66,5. 66,5 savdo bo'libdi, berilmadi. O'zi pishibdi-da savdosi, yana og'zingizga qo'ysa beraverasiz aka. Telefon nomeringizni aytdingizmi? Necha dedingiz? 90lik, 166 78 87. Ichki bozor telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersan aka. Zeng panchiriga nima mashina? Tekshirish bo'laradi. Gaz qanaqa, 100talimi, temiri? Mana emulyatorlari yaxshi. Qo'qon mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan oppoq Spark'ni sizlarga tanishtirmoqchimiz. Qo'qon bozori desak, noto'g'ri bo'ladi. Qo'qon bozorining ko'chasi, tashqari qismidan. Buni nechinchi pozitsiyasi aka Spark'ni? 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Balon holatlaringiz yaxshi ekan-a? Yumshoqmi yo qattami? Yumshoq balon. Salonga e'tibor berasizlar. Tintong elektron poli qilingan 36307 km yurgan Spark 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Konditsionerlar bo'lishini bilasiz bu mashinada va multimedia tizimi bo'ladi rulida. Xo'p. Yilini 20 dedik-ku mana 2020-yilgi birka. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi. Sensorni datchi ikkitagina bo'lsa ham bor. Bu narsa bilasizlar, daje Gentra Cobalt'da ham yo'q, lekin Spark'ta bor shu narsa. Benzin ekan aka bu. Benzin, mana sizlar. Kraskasi tushmagan. Kraska tozami aka? Kraskasi petnosi bor. Qayerida? Hozir ko'rsatib beramiz petnosini. Mana mana shuncha petnomi rixtovkami, shunaqasi. Qo'ygan joy toza. Buni narxi nech pul endi aka? 10% aksiya bilan boshlandi. Sizlarga ham shunaqa islomiy sovg'alar, mana gold tillarang uchgan ekranda shunaqa dizayni, ikki xil holatda bo'lgan uchgan ekranlar sizlarga kerak bo'lsa, shunaqa sovg'alar ota-onalarni xursandlantiradi. Islom Qoraqalpog'iston Respublikasi tarafidan to'lovlar bepul. To'lovlar chet elda bo'lsa, ular kart orqali amalga oshirish imkoniyatlari bor. Shunga o'xshagan sovg'alardan bizda mavjudda 1000 turdan ortiq, 350 ming, 400 ming, 500 ming, 2 million oralig'ida bor. Murojaat qilishingiz ham mumkin. 10800 ekan, tushib beramiz. 10800? Kami bor kelishlar-a. Olmasiz bu mashina. O'zingiz mashina dehqonchilikmi? Salom bilan chiqqan. Omali, Sparklar ham, Cobalt Gentra narxi ketdi. 10 mingga chiqyapti. Endi bu sotilish bahosi emas, kelishlar-a. Mashina tepasida ko'r qilinadi. Savdosini qanaqa qilasiz? Variant batter bera olasizmi yo
Parterga Tracker 2 olmoqchiman, primeridan bo'lsa. Ha, demak o'z Tracker 2 olmoqchisiz, Tracker borlar bilan kelisha olasiz plusminusini. Yoki bo'lmasa naqqa sotiladi. Telefon raqamingizni beramizmi? 93 kodi bilan 705 52 22 telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Do'stlar, Qo'qondan navbatdagi Spark'ni ko'ringlarchi, 2012-13 dedim buni. 12-13-yilgi zavodga 3-chi pozitsiya Spark, xo'p, Nexia 3-4-chi pozitsiya diska balon qo'yib qo'yilgan. Xo'p. Oynalari qoraytirilgan. Saloniga e'tibor berasizlar. 4 ton elektron chihol, polik bor, multimediyali rul qo'yilgan mashinaga, mexanika korobka, mexanika mashina, o'rindiqlari qizdirish tugmachalarini ko'ryapmiz biz. Bu yerda mana 355839 km yurgan ekan mashina. Dablolarga e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p, gaz bor ekan. Bu yerda birka 2012. Stop qo'yilgan mashinaga. Orqada mana 2 ta pioner kolonka i 65 talik gazi. Az kraskasi bilan mana shu mashinani. Aka kraskasi qanaqa buni? Kraska kapot qanotda bor. Yuzida, ichiga o'tmagan. Kapotda nechta qanotda? 2 ta qanot, 2 ta qanot kapot oldi. Qo'ygan joy toza? Qo'ygan joy toza. 7000 dan shu beraman. 7000 kami bor kelishiladi. Telefon raqam beraylik qiziquvchilarga. Mayli. Aha. 97lik. 97 kod bilan 502 0002. Telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlari olinglar. 65 talik. Do'stlar, Sparkning navbatdagisini ko'ringlarchi, 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka Spark. Kommentariyada avtomatdan ham aralashtirib turing deganlar bordi. Mana shu 20-yilgi Sparkni o'zlarga tashtirib o'tamiz. Agar mabodo ma'qul kelib qolsa, narx-navo bo'lsa boshqasi, telefon qilib bog'lana olasizlar. ABS konditsioneri bor. Metan yo'q, benzinda mashina 51 ming yurdi deyapti, salondan ko'rib o'tamiz. Bu yo'llarga e'tibor berasizlar. Faqat bir istaralar boshqacha turibdi. Archa balon deyishadi, o'shtaqasi qo'yib qo'yilgan ekan mashinaga. Balon holatlari yaxshi, yangi holatda. Salonni ko'ringlar, 2020-yilgi Birka. Xo'p, chihol taqilgan, kovrik yurgan 51275 km yurgan. O'rindiqlari qizadigan ABS bor ko'rdilaringiz. Bu yerda avtomat korobka mashinada va yana orqada sensorli datchik ko'ryapsizlar. Sparkni mashinasiga yana qo'yib qolaman. Biz Gentra Cobalt'da yo'q, shu sensorli datchik Sparkga qo'yilgan. Xo'p, orqadan ko'rinishi mashinani aytib o'tilgandek, benzinda, kraskasini toza deb aytib o'tishyapti egalari. Hozir mana shu narxini bilamiz, qani, necha pul so'rashyapti. Aka narxi necha pul Sparkda? 11300 kelishiladi. Chiroyli mashina, narxi ham chiroyli bo'lar ekanda. Kamaytiriladi, kami bor. Nomeringiz bering. 91lik 282 85 85. Shu bozor aloqaga chiqa olasizlar. Hozir 11 ming o'z menga yo'mi, rehani qimmat yulib ketdi. Anchadan beri Spark tisyonga qilmoqdim. O'zlarida qo'lyaptimi yo bu o'zi qimmatroqmi? Shu qo'lyapti, bozoringiz bo'lsa. Avto bozor aka. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan navbatdagi Spark 2013-yilgi mashina. Undan oldin 20 tozasini ko'rsatgandik. Navbatdagisi 13-yilgi mashina. Nechinchi pozitsiya aka bu? Bu 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya, mexanika korobka. Yurgani qancha bo'ldi? 20 ming yurgan. 220 ming probelda kraska qanaqa? 10 qanotda bor, qolgan joyi toza. 10 qanotda kraska bor, qolgan joylari toza. Gaz bormi? Mashinada gaz bor. Aka, mana reklama. Bo'l qilamiz aka, uni ham oz. ABS bor, gaz bor, Toshkent motor bo'ladi bular, Toshkent motor. Bu yerda mana 3-chi pakalini gazlari. Narxlarni ham eshitdinglar o'zingizlar video avvalda 7200 kelishamiz deyilyapti. Kraska bitta kriloda, qolgan joyi toza. Yurgani qancha dedingiz? 222 ming. 222 ming yurgan, balonlari yangi, yaxshi holatda. Endi yangi emas, yangi yaxshi holatda. Xo'p, bu yerda mana 4 ton elektron chihol bor. Bu yerda mana mexanika korobka. Ko'ryapsizlar, sizlarda Sparkni tanlash imkoniyati bo'lyapti. Mexanika ham chiqaryapmiz, avtomat ham chiqaryapmiz. Qaysi biri ma'qul kelsa, nomerlarini aytib o'tilyapti. Egalarini albatta telefon qilib bog'lana olasizlar. Aka, narxini 7200 dediz, kami bor kelishiladi. Kelishtirib beraman. Savdosini qanaqa qilasiz buni? Naqdda, faqat naqdda. Variant barter yo'q. Yo'q,
başka maşina olamaz. Aha. Telefon rakamı bir resim kızı kuşulaya. 91'lik. 91 kodu bulan. 154. 154. 44. 44. 84. 84. Şu bazıları telefon kılıyla dolu bu tavsiyel malumatı ilgilerini özlerden alıyla. Peki kança vermez mi? Kança kusur bir veresiz? 70 tasarı alsa uğraşı yaptı. Şimdi gelişemizde. Bola ola. Dostlar, Qo'qondan navbatdagi sparkni ko'ringlarchi. 15-yilgi spark. Bundan oldin 13-larni, 14-larni ko'rsatgandik. Mana paparetga ketyapti hammasi. 15-yilgi mexanika spark. Sizlarga yengil tanishtirib o'tamiz. Agar mabodo mashina ma'qul kelib qolsa, sizlar egalar bilan bog'lanaverasizlar. Xo'p, abiz bor, konditsioner bor, gaz bor mashinada. Motor haqida u yaxshimi aka? Zo'r. Xarajat qilmayapti. Yo'q, bog' rasvoti yo'q-a, xudo xolosa. Yurgani qancha bo'ldi? 186. 186 ming yurgan mashinaning kraskasi qanaqa aka? Kraska 20% bor. Qayerlarda u? Kapotda, qanotda bor. Kapot, qanotda, ha? Kraska bor, qolgan joylar tozami? Ha, shunday. Qolgan joylar toza. Diska qo'yib qo'ylik, e'tibor berasizlar, balonlari yaxshi. Salonda mana. Xo'p, 2015-yilgi birka, ikkinchi pozitsiya. Multimedia sistema radnoy, mexanika korobka, gazon emulyator turibdi, 4 ta elektron. Va polik, poliklari. Orqonda tanirovka endi. Mana bu yo'llar. Oma zo'r mashina. Mashina katta emas mashina. Umumiy ko'rinishi mashinani ko'rsatdi. Hozir gazni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, orqada 65 tali metal, 2 ta kolonka, mana teglar turib qorasizmi? 15 aka. Qancha deysiz aka narxini buni? 7.5 men. 7.5 kami bor kelishlarda? Ha, kelishlar. Variant batel berasizmi yo naqqa? Faqat naqdga. Faqat naqqa. Telefon raqamingizni bering bo'lmasa. 90. 90 kodi bilan 506 506 17 17 92 92 telefon qila olasiz ishki bozori bo'lsa agar. Nexia 3 ishki bozori bo'lsa agar, ko'ringlar, Qo'qondan avtomatik korobka 2020-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 kraskasini toza deyapsiz, ha? Yurgani qancha bo'ldi? 110 ming yurgan mashina, baloniga e'tibor berasizlar, yangi yumshoq balon qo'yilgan ekan, o'zini 4-chi paysalarini diskasi va oyna orqa oynada tonirovka. Xo'p, mana bu yerda avtomatik korobka 110 ming yur deyapti. Gazning emulyatori 4-chi pokolenya ekan. Xo'p. Mana salon qismlari bor. 90 ta metan. Mana teglar ko'rib turasizlar, kraskasini toza dedingiz-a? Gaz 4-chi pokolenya. Buni narxi nech pul endi aka? 12600 kami bor kelishiladi. 12000. 12000 so'radi bermadingiz. 12000 tepasida kelishiladi. Kapital bank olish sharti bilan naqdga ham qo'shida qo'shiza beraman. Bo'laveradi. Telefon raqamingizni bering. 77. 77 kod bilan 042 042 71 77. Telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Ha, mana shu raqamga telefon qilsanglar, 20-yilgi Spark ham bor ekan, mana shumi? Bu 20-yilgi. Toza. 30 ming? Ha, 30 ming probegida. 30 ming probeg, zavodskoy diska. Zavodskoy diska buni, o'zi radnoy holatda. Ham yo'q, radnoy turibdi. Radnoy turibdi. 20-yil deyapsiz. Mexanikami bu? Mexanik. Mexanika, toza. Toza. Narxi nech pul aka buni? Buni variantga beriladi. Nech pul puli borga bera olasiz? 3000 4000 pul bo'lsa, 1 yilgacha kelishib bera olamiz. Demak, 3000 yoki 4000 pulingiz bo'lsa, bu holatda o'zi 10 mingdan ko'tib beramiz, buni. Ha, naqd pulga 10 ming kelishiladigan holatda turibdi, lekin 3-4 ming dollar puli borga variantga berilaveradi. Telefon raqamingizni qaytarib qo'yaylik. Shu, shu, 71 77 kodi bilan. Aha. 042. Aha. 71 77. Ishchi bozori bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasizlar. 3000 4000 pulingiz bo'lsa, mana shu kraskasi toza. 100% gacha bo'lsa bo'laveradi. 5000 pul bo'ladimi, 4000 pul bo'ladimi, kelishaveramiz. Bo'laveradi. Sizlarga mashina yengil aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Radnoy holatda hech qanday gaz pas boshqasi yo'q deyapti. Bizib ham kelib qoldi. Xo'p, hozir salonlarni ko'ramiz. Mana. Kraska toza, probegi kam, 30 ming ham yur deyapti. Nomerlarini aytib o'tdik, telefon qilib bog'lanaverasizlar. Dostlar, Nexia 3 2019-yil ishlab chiqarilgani, kraskasi toza, 83 ming yurdi deb aytib o'tishyapti egalari. Xo'p.
gazni ko'ryapsizlar. 4-avlod metan gaz, konditsioner boshqa obez bor. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? 2-pozitsiya. 2-pozitsiya mexanika korobka. Kraskani toza deyapsiz. Yili necha dediz? 2019. 2019. 83 ming yurga. 82 ming. 82 ming. Xo'p, motor hadovi yaxshi, xarajati yo'q. Narxi necha pul mashinaning? 11200 so'rayapti. 11200 kami bor, kelishiladi. Variant bateriya bormi? Kelishib o'rada. Telefon raqam beramizmi? 90. 90 kodi bilan 308 58 88. Telefon qilasizlar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olasizlar. Sizlarga salonlarni bir qator ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, bu yerda mana balon yaxshi. Orqa o'yinida tonirovka, bu yerda chexol o'ziniki 83.882 ming buyurdi deyishyapti egalari. Qanaqadan ko'rinish. Mashinaning narxini aytdik, nomerlarini aytdik, oralaringizda qiziquvchilar, ishki bozorlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Qo'qondan navbatdagi Nexia 2008-yilda ishlab chiqarilgan, mana 2008-yilgi belkadagi Trambler motordagi o'sha so'ng Trambler 76 ta otkichi bo'ladi, bilasizlar, eng ekonomishli motor mashhur bo'ladi Nexia'larda. Metan gaz bor, konditsioneri bor. Mana shuni hozir tanishtirib o'tamiz sizlarga endi. Bitta orqa oldini ko'rib olsanglar, keyin salondan bir qator ma'lumotini beramiz. Mana orqadan ko'rinishi mashinaning. Hozir bilamiz buni kraskasi qanaqa. Hali egasi bilan men ham gaplashmadim buni. Oppa. 100 talik metan pollarini ko'rib o'tamiz buni. Ochiq bo'lsa agar. Yaxshi, orqadan udari yo'q ekan anaqa. Salondan bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Boshliq probek qancha bo'ldi bunda? O'sha balami. 430 ming yurgan. Kirasi qayerlarida? Toza kraskasi yo'q. 2008-yildan beri toza. Bo'lmadi deysiz. Narxi nechmi buni? Narxi 6.5 dan tushib beraman. 6.5 kami bor kelishiladi. Telefon raqamingiz bering. Telefon raqam betuvar. Birgamisiz? Ha, 91044-7225. Shu bozori bo'lsa agar telefon qilib bog'lanaverasizlar. Kraska petno retokka ham yo'qmi aka? Yo'q, toza kraska ko'rsatib olaveradi. Tekshirish olaveradi. Soda bo'ldimi bo'lmadimi aka bunga? Soda. Tinishyapti endi, buni ko'rishyapti. Telefon qilsang kelishiladi. Kelishaveramiz. Nexia'ni puli yangiroqdan qidirganlar bo'lsa, mana 97-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Bu yer kraska bo'lgan ekan, ko'chib ketibdi. Kapot poni kraskami? Kaput kraska, yana qayerlari kraska aka buni? Kraskasi shu tomdan pastki kraska mashina. Tomdan pastki kraska. Balonlaringiz yaxshi holatda ekan. Motoringiz qanaqa? Motorimiz raspredvalda jichi ovozi bor, uni ham raspredvalni olib qo'yganmiz, almashtirsak yaxshi bo'ladi. Hadovlarigacha yaxshi, balonlari yangi, temir metan. Mashinada shu kuzovda ish bor xolos. Serioz. Narxi nechta bo'lar aka buni? Narxi 3200 ozgina tushib beramiz. 3200 kelishiladigan joyi bor. Telefon raqam beringlar qiziqqanlarga. 94. 94 kodi bilan 445 445 4520. 4520. Telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olinglar. Sizlarga salonlarni bitta ko'rsatib qo'yaman. Tomdan past kraska, yurgan endi ahamiyatsiz bu mashina, 97-yilgi mashina, chexol polik 627 ming aka yurgan. Ana. Patolog apshibga shunga o'xshagan narsalari bor ekan. Narxini aytdik, egasi nomerlarini aytdik, oralaringizda ishki bozori bo'ladigan bo'lsa telefon qilib bog'lanaverasizlar. Nexia'ni yili yangiroqidan 1.6dan so'raganlarga mana 2014-yilgi 1.6 Nexia 2. Hop, lyuks bez konditsioner deyilyapti, metan gaz bor. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 129 ming yurgan mashina. 8 ming kami bor. Motorlaringiz qanaqa? Rasul qilmayaptimi? Yaxshi. Kraskalarichi, kraskalar. Yo'q, u o'ng tomonda sepachaqchasi bor, qashqaydagi. Sepilmagan, rektorga joy qiladigan joyi bor-ni? Hop, 8 ming kami bor deyapsiz. Telefon raqamingizni bering. Bering. 93 kodi bilan 736 239. Telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Xo'p.
Balonlar yani yaxşı qalatdı. Dostlar, Nexia 1 kol minilgan mashina, Sons Trambler motorda 76 ot kuchlik, 2001 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Sons Trambler 76 ot kuchi, metan gaz bor. Hamma yo'q radno deyapsan buni? Hamma detal o'zim. Detal o'zini kirasiyasidan tashqari. Kirasi toza mashinaga sepilgan. Tozaga 3 million sarami bu? O'chadi ham 50-50lik. Aha. O'zi bagajlar o'chadi. Qay qanaqa buni? Şampanski. Şampanski sveti. 2001. Motor hadovi yaxshi mi? Motor karobkalar vobshe hadovlar zo'r. Xarajat yo'q-a? Yo'q. Eski karobkalar. Narxi nech pul? 3900 dan tushib beramiz. 3900 kami bor kelishiladi. Telefon raqamingizni beramizmi? 90li 90 kodi bilan 506 92 92 yana bitta 92. Yana bitta 92. Telefon qila olasiz ishbozlari. Savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun? O'zi qancha so'radi o'zingiz? 3900 kam bor. 3900 so'radi. Balonlaringiz yaxshi ekan. Bitta kalitka o'ynayaptimi aka bu? Bitani ham O'zbekiston emas. Importnimi? Yaxshi. Kalitka ochiladi. Yo'l qoidasi umr foydasi deb qo'yibdi do'stlar. Hammaga taalluqli bu. O'chib, bleskilari chiqib qolgan. Yo'l o'chib bo'ldi, shu tega organ hisob. Endi yuvsa ketadi. Kitayski. Nomerlarni aytdik. Nomerlarni aytdik. Oralaringiz ishki bozori bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib bog'lana olasiz akaning o'ziga.